Nol Unda bo'lgani uchun nol Mhm. taqsim nol bo'lgani uchun hosil olsak bo'lagan. Yaxshi fikr. Undan oldin mana buni yozib ketishimiz kerak. 0 J0 qo'yganimizda 0. J0 Bu ham 0 bo'lishi kerak. 2 qo'yganimizda. To'g'rimi? J2 teng 3 bo'lgan. J2 3 bo'ladi, to'g'ri. Bundan endi inverse function bo'lgani uchun f3 nechi? 2. 2. Teskarisida bir-biriga. F3 2. Bu ham kerak bo'ladi mana bu yerda. Okey. Endi nima qilamiz? Hosilasi ham borda. 0 taqsim 0 bo'lgani uchun endi mahraj va suratdan hosil olib 2 ni qo'yadigan bo'lsak, nech chiqadi? 4 chiqadi. Surat va mahrajdan hosil oldik. Va 2 ni qo'ydik. J ni hosilasi 2, 4 chiqdi. Okey. Mana bu 4 chiqdi. J2 3, F3 2, bitta noma'lum qoldi. F ni hosilasi 3 ni qayerdan topamiz? Bir taqsim f shtrix x ga teng bo'lardi. Inverse functionlarni derivativi bor edi. Bu bir taqsim f ni hosilasi x edi. Okey. Mana shu yerda careful bo'lish kerak. Bizda mana bu bor. Mana o'xshashlaydi, qani. Y2 qachon 2 ga teng? Y x ni qanday qiymatida? Ortga qaytamiz. F qachon 2 ga teng bo'lyapti? 3 da x. Demak, mana shu teng ekan. F hosila, ya'ni qaytadan yozaylik-da. J prime 2 taqsim f ni hosilasi 3 ga. F ni hosilasi 3 bor. Mana shuni qidiryapmiz aslida. F ni J ni hosilasi 2 bor. 4. F ni hosilasi 3 taqsim 4 ga chiqar ekan shuni. Demak, mana bu 1 taqsim 4. Ko'paytirib qo'shadigan bo'lsak 12 plus yarim. 12 yarim.